Bank moliya akademiyasi mamlakat moliya tizimi uchun yetakchi kadrlar tayyorlayotgan ilmiy-ta'limiy markaz. Mamlakatimizda amalga oshirilayotgan keng ko'lamli iqtisodiy islohotlar, moliya bank tizimini modernizatsiya qilish, raqamli iqtisodiyotni jadal rivojlantirish hamda xalqaro moliya bozorlari bilan integratsiya jarayonlari yuqori malakali kadrlarga bo'lgan ehtiyojni tobora oshirmoqda. Ana shunday muhim vazifalarni amalga oshirishda O'zbekiston Respublikasi Bank moliya akademiyasi alohida o'rin tutadi. 1996 yil 2 mayda tashkil etilgan O'zbekiston Respublikasi Bank moliya akademiyasi o'tgan qariyb 30 yil mobaynida mamlakatimiz moliya bank sohasi uchun yuksak salohiyatli rahbar va mutaxassis kadrlar tayyorlashning nufuzli maskani sifatida shakllandi. Shu davr mobaynida 6391 nafar tinglovchilar ta'lim olib, bugungi kunda davlat va xususiy sektorning turli bo'g'inlarida samarali mehnat qilmoqda. Respublika Bank moliya akademiya faoliyatining asosiy g'oyasi uning shiorida mujassam. Ushbu tamoyil asosida ta'lim jarayoni nazariy bilimlar va amaliy tajribani uyg'unlashtirgan holda tashkil etilib, zamonaviy boshqaruv ko'nikmalariga ega, strategik fikrlay oladigan raqobatbardosh kadrlarni tayyorlashga qaratilgan. Bugungi kunda akademiya tarkibida 4 ta fakultet, 7 ta kafedra va 19 ta xizmat ko'rsatuvchi bo'linma faoliyat yuritmoqda. Ilmiy pedagogik salohiyatning yuqori darajasi ta'lim sifatining muhim mezonlaridan biri hisoblanadi. Akademiyada 8 nafar fan doktori va 14 nafar falsafa doktori faoliyat olib borib, yoshlarga chuqur nazariy bilim va amaliy ko'nikmalar berishga xizmat qilmoqda. Akademiyaning o'z Milliy bank aksiyadorlik jamiyati tasarrufida faoliyat yuritayotgani uning rivojlanish bosqichida mutlaqo yangi sahifani ochmoqda. Milliy bank tizimida kechayotgan transformatsiya va modernizatsiya jarayonlari akademiya faoliyatiga ham chuqur singdirildi. Ta'lim muassasasini zamonaviy talablar asosida qayta shakllantirishga xizmat qilmoqda. Akademiyaning xalqaro nufuzini oshirish va ta'lim jarayoniga ilg'or xorijiy tajribalarni tatbiq etish maqsadida Yaponiya Moliya vazirligi huzuridagi Siyosiy tadqiqotlar instituti rahbariyati va mutaxassislari bilan yaqin hamkorlik yo'lga qo'yilgan. Jumladan, mazkur institutning bir qator vitse-prezidentlari akademiyada faxriy birinchi prorektor sifatida faoliyat yuritib kelmoqda. Respublika Bank moliya akademiyasida magistratura bosqichi uchun 12 ta mutaxassislik, jumladan 4 ta Master of Business Administration va 8 ta Master of Science yo'nalishi mavjud. Master of Business Administration dasturi barcha markaziy va tijorat banklari, iqtisodiyot tarmoqlari, turli soha va yo'nalishlar uchun bank sohasida boshqaruv kadrlarini va malakali mutaxassislarni tayyorlashdan iboratdir. Bank moliya akademiyasining mazkur mutaxassisligi xalqaro e'tirof etilgan ta'lim standartlarining o'ziga xos xususiyatlarini hisobga olgan holda ushbu sohadagi yetakchi mutaxassislar tomonidan ishlab chiqilgan nazariy hamda amaliy dasturlarni o'z ichiga oladi. Shuningdek, ikkita qo'shma ta'lim dasturi ham mavjud. Xususan, Malayziyaning Utara universiteti bilan hamkorlikdagi MBA dasturi, Rossiya Federatsiyasi Oliy iqtisodiyot maktabi bilan qo'shma moliya dasturi. Shuningdek, akademiyada kunduzgi, kechki va masofaviy ta'lim shakllari asosida tashkil etilgan zamonaviy o'quv jarayoni talabalar uchun qulay va samarali ta'lim muhitini yaratmoqda. Ta'lim jarayonini muntazam takomillashtirish, innovatsion pedagogik texnologiyalarni joriy etish, xorijiy bank moliya markazlarida stajirovkalar tashkil etish hamda interaktiv ta'lim usullaridan keng foydalanish akademiyaning asosiy ustuvor yo'nalishlaridan biri hisoblanadi. Bugungi kunda Bank moliya akademiyasi nafaqat oliy ta'lim muassasasi, balki mamlakat moliya tizimining intellektual tayanchiga aylanib bormoqda. Akademiya moliya, bank, soliq, investitsiya va sug'urta sohalari uchun rahbar kadrlarni tayyorlash, qayta tayyorlash va ularning malakasini oshirish bo'yicha respublikada yetakchi ta'lim muassasasi sifatida e'tirof etilmoqda. Xalqaro maydonda akademiya nufuzining ortib borayotgani uning jahonning yetakchi akkreditatsiya tashkilotlari bilan hamkorlik aloqalari o'rnatilgan. Bu sa'y harakatlar natijasida akademiya xalqaro tashkilotlarining rasmiy a'zoligiga qabul qilindi. Akademiyaning xalqaro hamkorlik geografiyasi dunyoning turli qit'alarini qamrab olgan. Amerika Qo'shma Shtatlari, Shvetsariya, Rossiya, Yaponiya, Buyuk Britaniya, Germaniya, Lyuksemburg, Gretsiya, Belgiya, Chexiya, Polsha, Latviya, Turkiya, Misr, Koreya Respublikasi, Gonkong, Xitoy, Singapur, Malayziya, Hindiston va boshqa davlatlarning yetakchi universitetlari hamda ilmiy markazlari bilan o'zaro manfaatli hamkorlik yo'lga qo'yilgan. Ayni. Ayniqsa hozirga qadar 1600 nafardan ortiq tinglovchining xorijiy davlatlarda malaka oshirishi va amaliyot o'tashi milliy moliya tizimiga xalqaro tajribalarni samarali tatbiq etish imkonini bermoqda. Ilmiy faoliyat sohasida ham akademiya mamlakatimizdagi yetakchi markazlardan biri hisoblanadi. Moliya, pul muomalasi va kredit, buxgalteriya hisobi, iqtisodiy tahlil va audit, raqamli iqtisodiyot va xalqaro raqamli integratsiya yo'nalishlarida doktorantura dasturlari amalga oshirildi. Iqtisodiyot fanlari bo'yicha falsafa doktori va fan doktori ilmiy darajalari uchun yuqori malakali ilmiy kadrlar tayyorlanmoqda. Ta'lim jarayoni O'zbekistonning iqtisodiy taraqqiyot strategiyasi, moliya sohasidagi zamonaviy tendensiyalar va xalqaro ta'lim standartlari talablari asosida shakllantirilgan o'quv rejalari va dasturlar bo'yicha tashkil etilmoqda. Bu esa bitiruvchilarning mehnat bozorida raqobatbardoshligini ta'minlashga xizmat qilmoqda. Eng muhimi, O'zbekiston Respublikasi Bank Moliya akademiyasi an'anaviy oliy ta'lim muassasalaridan farqli ravishda amaldagi rahbar va mutaxassislarni qayta tayyorlash hamda ularning malakasini oshirishga ixtisoslashgan kompleks ta'lim tizimini shakllantirgan. Bu esa mamlakatimiz moliya bank tizimida amalga oshirilayotgan islohotlarning kadrlar bilan ta'minlanishida muhim ahamiyat kasb etmoqda. Boy tajriba, zamonaviy yondashuvlar, xalqaro hamkorlik va innovatsion ta'lim texnologiyalari uyg'unligi Bank Moliya akademiyasini mamlakatimiz iqtisodiy taraqqiyoti uchun intellektual salohiyatni shakllantirayotgan nufuzli ilmiy ta'lim muassasasi sifatida namoyon etmoqda. Akademiyaning bosh maqsadi bank va moliya sohasi uchun zamon talablariga javob beradigan, strategik fikrlaydigan, xalqaro tajriba va milliy qadriyatlarni o'zida mujassam etgan yuqori malakali kadrlarni tayyorlashdir. Shu ma'noda akademiya "O'rgan, o'zgar, yetakchi bo'l" shiori nafaqat ta'lim muassasasining g'oyaviy mezoni, balki har bir tinglovchi va talaba uchun hayotiy dasturul amalga aylangan.